Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Bugun 16 oktyabr. Berunidagi avval Baraka savdo markazi bo'lgan do'stlar, hozir oti ham o'zgaribdi do'stlar. Elraz deb nomini o'zgartirganlar. Avval Baraka savdo markazi edi, hozir Elraz. Adashma kiloverasizlar. Elraz savdo markazida Bitavoy texnika tarafında do'stlar aksiyalar boshlanibdi. Endilikda har bir Bitavoy texnikani o'zini bahosida 3 oydan 6 oygacha bo'lib berasizlar ekan do'stlar. Bundan tashqari narxlar ham arzon deydi. Zavod narxidan ham arzon deydi. Kelasizlar, ko'rasizlar. Agar boshqa yerlarda undan ham arzon bo'lsa, undan ham qaytib beraman deydi. Baholarni solishtirib kelaverasizlar ekan do'stlar. Adresiga kelsak, adresimiz Beruniy shahri, Kat ko'chada joylashgan. Prямо Anar kafening yanında do'stlar. Anar kafening yanında kelsangizlar, shu yerda o'ng tarafimizda joylashgan. Kelaverasizlar, telefon nomerlari yoziladi. Bu yerda do'stlar Bitavoy texnikalardan tashqari xo'sh tovarlar, stроительный materiallar, mebellar, hamma narsa bor. Kelaverasizlar. Ketdik, ichra kiramiz. Assalomu alaykum. Davronbek, nasılsın, yaxshimisiz? Qarmoshlar bilan. Yaxshimiz, qarmoshlar. Mikrofon taq bo'lamiz. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. O'n bo'lsa, toza otlar. Elraz deb qo'yishlar. Молодец. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlarimiz. Assalomu alaykum. Shabboz Ofi YouTube kanalini kuzatuvchilari, hammangizga yaxshi kayfiyat, xayrli kun tilaymiz. Xush kelibsizlar. Rahmat. Elraz deb qo'yishlar endi bu nimani bildiradi? Xudo xolasa shu do'konimizning nomini o'zgartirdik. Avval shu Baraka savdo markazi edi. Endi xudo xolasa Elraz savdo markazini o'zgartirdik. Elraz. Shu ma'nosini kelgan bo'lsak, shu elni rozi qilish maqsadida Elraz deb qo'ydik, xudo xolasa. Shu ma'noni bildirib turish uchun. Молодец degan. Elni rozi qilamiz deb Elraz qo'yibdilar. Gap yo'q lekin. Endi skidkalar bilan tanishtirasan, mega chegirmalar bo'lib turibdi deysiz. Xudo xolasa, endi hozir уже mana 3-kvartal yil oxiriga yetib kelamiz. 10-oyga yetib keldik. Hammasini jinab уже buyog'ida bir bosyapmiz. Hamma aksiya ham, mega chegirma ham va eng zo'r yeri halol nasiya savdo, xudo xolasa 100% ishga tushdi bizlarda 3 oygacha foizsiz bo'lib to'laydi, xudo xolasa. Hali bu umuman ish davomida hali qo'llanmadi bu narsa. Foiz ustidan pul minmaydi. Shu video davomida ana shularni tanishtirib o'tamiz. Xolodilniklar bor. Endi xolodilnik уже buyog'ida sezon o'tdi. Zavodlardan уже xolodilnik ko'p hozir, skladlardan ko'p. Bo'shatimiz kerak xolodilniklarni. Shuning uchun ayrimlar zavod bahosida turib, ayrimlar zavod bahosidan ham arzon turibdi xolodilniklardan. Ham shularni muddati to'lovga ta'sir bo'ladi. Ana kerak bo'lsa. Hozir urib qoladigan vaqti. Ana kichkina xolodilniklardan boshlaylik undancha so'magan bor. Kichkina xolodilniklar masalan eng arzoni shu 1.800.000 so'mdan boshlanadi. 1.800.000 so'mdan eng arzon xolodilniklar anaga уже ketaveradi patologga qarab. 2700 bilan Shivaki brendida. Masalan 2.690.000 so'mdan turibdi. Masalan Shivaki original 3 yil garantiya, servisi bor Beruniyda. Servisdan, zapchastdan umuman bo'lmaydi xolodilniklarda. Shivakilarda. Shivaki Artel hammasi o'zimizda xudo xolasa. Barisi chegirmada turibdi. Mana ko'rishingiz mumkin. Ishlar ham vaqtsiz zo'r narsa. 3.479.000 so'm deydi mana. Ham bu Embraco motor bo'ladi. Xolodilnikning past to'xtam 700%, ham garantiyasi 3 yil. Ofisial garantiyasi bor. O'zaki garantiya bo'lmaydi umuman. Biz hamma biladi buni. Artelda Shivakini hamma biladi. Gap yo'q. Endi katta xolodilniklardan chiqib o'tiribdi. Katta xolodilniklarimiz ham bor mana. Buna xolodilniklar ko'rsatgan bo'lsak, воздушный Artelda toza chiqqan xolodilnik. Ko'p odam 50 xolodilnik izlab biladi-ku. No frost bular. No frost bular. Uflab suvtadi. Uflab suvtadi. No frost. Hozir non qo'yuvgadim, odamlar qiynaladi bizda. Hozir arzon xolodilniklarning bundan ensiz bo'ladi. Bu 50 bu. Mana. Ichi 50 ham, ham cho'nqur. Shishalar kalyonli shisha bo'ladi. 120 kilogagacha buni yuk ko'taradi. Biz sinab ko'rganmiz buni. 120 kilo 100% javob beradi ekan. 100% biz o'zimiz sinab ko'rdik. Minib ustuna. Unda umrda sinmaydi degan narsa-da u. Umuman sinmaydi bu narsa. 120 qo'ymaysan axir. 120 kilo hayotda qo'ymaydi da hech kim. 30-40 kilo qo'ysan. O'ylovoy zonalar ham bor o'zanda. Qo'yishimiz mumkin, vaqti zo'r. Bular ham chegirmaga tushgan. Chegirmada 6.950.000 so'mdan 5.570.000 so'mga tushib turibdi. Ana. Inverter motor bo'ladi. Motorning o'zini 10 yil garantiyadan tashqari, o'zini motordan boshqa yana 3 yil garantiya berilgan. Motordan tashqari 3 yil. Ana banada bizlardan vaja emas umuman. Shu yoqda Samsunglarimiz bor, Artel, Defrostlarimiz bor. Buni 3.900 deymi?
3 million 900 ming so'm mening bo'yimdan baland Katta xolodilnik. Mening bo'yimdan baland xolodilnik ko'rsangiz. Ey, вообще zo'r qo'y. Hozir 3 million 900. Aytmadim, arzonlab qoldi xolodilniklar. Почти 2 metrlik. Почти 2 metr. 3 million 900. 3 million 900 ming so'm. Ey, olish kerakmi? Bo'lmasa 4 bo'lmaydi. million 900, 4 million 800 mingdan kam sotilmagan bu xolodilniklar umuman Ha. sezonda. Yana bo'lib bersak bo'ladi. Gap yo'q lekin 3 million 980. 3 bu million yoqda- 850. Ho, bundan ham arzon. Oqlar arzon Oqlari qoldimi qayta? o'zi qora rangdan oq arzon yuradi o'zi. Hamma xolodilnikda, hamma firmada shunday. Qora rangdan oqlar arzon yuradi. 3 million 850 ming so'mdan mana. 3 million 850. O'shani. Ey, gap yo'q ey. Buni magazindagi tiyinda bo'ladi. Magazindagi tiyinda. Magazinni aytmabsiz. Magazindagi 3 tortma bo'ladi shu. Ho. Bu ko'p odam aytadi. Buni o'zi ona bera. Bu masalan gasher sabzavot mahsulotlarini qo'ysa bo'ladi-da. Ha. Ana shu narsa masalan hozir mana xolodilniklar no frost qo'y masalan. Ha. Bunalar no frost, to'g'rimi? No frost. No frostda bir sekret yeri bor. Masalan, zelenni qo'yadi-ku masalan, sabzavotlar miga. Ha. Bir hafta so'lib qoladi, suv qochib. Shu vaqtda shu sog'an vaqtida bir ozroq suv sepib qo'yish kerak ustiga. Ha, nemlanib turadi. Ham воздушный охлаждение. Bu havo bilan suv tutgani uchun ana ichida quruqlik paydo bo'ladi baribir, salgina. Havoni quritadi, konditsioner u baribir. To'g'ri. Shuning uchun salgina suv sepib qo'ysa zo'r turadi, svejiy saqlanib turadi. Masalan, go'sht bilan isuratan bir-biridan isuratan vajda birga qo'ysa-da isu urmaydi bunda. Ha. Mana nolovoy zonasi ham bor bu yerda, eritib. Nolovoy zonasi ham bor. Bu yoqda muzlab qolgan vajda birga solib qo'ysa, eritib turadi shuncha. 3 million 900. Hey, zo'r baho. Bu yoqda xolodilniklar ham mana aksiya chegirmadi. Avalon deganlar bor ekan bu. Ha. Ular flagman versiyalar, buni Arteldagi, Shivakiniki, bu Avalondagi. Katta variantlari. Bu 2 metrdan ziyod o'xshaydi bu, ha? 2 metrdan o'zi bo'ladi bu. 2 metrdan o'zi. Ha, 2 metr o'zi bo'ladi. Yo'q. Eni 60 bo'ladi. Eni 60. Bu ichi metal cooling bo'ladi. Mana vajning o'zi masalan, обычный xolodilnik 12 soatgacha saqlab bersa, svet o'chgan taqdirda, uning o'zi 3 soat yana ko'maklashadi shu. Svet o'chgandan keyin. Ha, svet o'chgandan keyin. Suv ichi isib ketmasligi uchun. Metal cooling. Svejiy saqlaydi vajladi. 3D cooling deydi uni. Masalan, birga safarga ketib qolgan vaqtingizda ichindagi produktlarni ozgina bo'lsa, tiyni o'tirib ketasidan, ustini o'chirib ketaverasiz. Bu вообще ekonomичный bo'ladi. Hozir o'zi kunlar o'zi bu yoqda suv edi. O'zi kunlar suvda issiqqa o'zi konditsioner zo'r tanlov bo'lib turibdi. Hozir konditsionerlar обычный avvalgi invertorsiz konditsionerlarga qaraganda 41% gacha to'qni tejiydi. Ko'p odam 41%. Почти yarıga invertor bo'lib ketganingiz ham bo'ldi. Hozir masalan dual invertor bo'lgan. Invertordan ham o'tdi o'sha dual masalan avvallari feni motori invertor bo'lgan bo'lsa, fel ayrim modellar fen ham invertor bo'lib chiqadi. Dual invertor. Ana kerak bo'lsa. Masalan masalan baraka modelimiz bor. Artel'ning eng qimmat modeli bu. Eng qimmati. Eng qimmati bu. Liboy ustalar ham biladi buni. Eng zo'ri bu. Wi-Fi kontrol ham bor, ichida ten ham bor. Qishda -20 gradusdan polni istaladi uyda. 60 kvadratgacha polni qo'yib ko'rganmiz, sinab 60 kvadratga polni yetadi. O'zi asli kitobi bo'yicha mumkin emas 60 ga qo'yish. Bu konditsionerlarni 36-40 kvadratdan balandini qo'yib bo'lmaydi. Lekin 60 kvadratgacha bu konditsionerning 100% kuchi yetgan bizlarning uylarga. Hozir bu ham chegirmay turibdi. 6 million 499 ming so'mdan 4 million 890 ming so'mga turibdi. 4 million 800 ga tushib qoldi. 4 million 800 ming so'm ustanovkasi, dastavkasi ichida, besplatniy. Aparib qurib ishlatib beradi, 3 yil kafolat ham ichida. Evvelgi Artel'ler 3 milyon 880. Bu modeli bor, iceberg modeli. Modelni aytib turgan sababi, ertaga boshqa do'konga borib solishtirib ko'rsin, любой odam borib, Everest 12lik. Iceberg 12lik chegirmaga tushgan Sendo modelimiz. Shivakiniki 12lik invertor. Sendo degan model. Ana shu mesela любой do'konga Sendo konditsionerini chasonga berasan ustanovkasi bilan deb so'rasa, solishtiruvga ansat bo'ladi. Shuning uchun modellarni aytib turibman men. Avalondagi bor mana. Avalondagi Brussel modeli bu. Brussel modeli. Bu ham toza chiqqan variant. Bu yil chiqdi bu. Bu ham chegirma turibdi. 6 million 499 mingdan 4 million 890 ming so'mga chiqdi. 890. Avalon. Mana почти zavod narxida. Zavoddan past edi. Ya bu zavod narxi, zavodda yo'q ba'zi bu aksiya. Bu aksiya qo'yilib turgan yo'q zavoddan. Biz uni kisadan qo'yib qo'yibmiz o'zimiz. Ana. Bu shuning uchun modelni aytib turibman men. Shuning uchun ham zavoddan ham arzon deb tursan-ku, ha? Zavoddan 100% arzon. 100%. Xalagan do'kon bilan kelib solishtirib ko'rsin, qalasa 4 kul Urganch, Ellik qala, Beruniy xalagan do'koni. Kerak bo'lsa, xalagan do'konni solishtirib ko'rsin. Bu o'zi jinalib turgan aksiyada o'zimiz kisadan qo'ydik bu aksiyani. Yil davomida qo'ymadik, shu
oktyabrdan boshlab kun suvishini kutdik. Bu konditsioner kun suvsa qishqa zo'r konditsioner. Masalan, arzon o'tmaydigan konditsionerlar qo'yib qo'yganimiz yo'q bo'lgan. Yozda o'tadigan konditsionerlar qishqa qo'yib qo'yganimiz yo'q. Endi qish uchun ketadigan konditsionerlarni hozir chegirmayapmiz. Artel, Shivaki, Avalon. Oddiy emas axir. Oddiy emas, hammasining ichida teni bor. Ba'zining ichida. Mana konditsioner ham zo'r konditsioner, men o'zim yaratam, ishlashi zo'r buning ham. Shivakining Sendo degan modeli bu. Sendo modeli zo'r. Bom zo'r, bahosini qara. 4.300.000 so'm pashti. 4.300.000 so'mga bundancha bez inverter konditsionerlar sotdik yozda. Bularning endi ustanovkasi bormi yo'qmi? Ustanovkasi bor, ichida apparati qurib ishlatib beradi. Shu pulning ichida. Shu pulning ichida, umuman pul 1 so'm pul olinmaydi. Gap yo'q. Ustanovkasi bor ekan, podarka bo'lmasa-da, lekin arzon bahada ustanovkasi ham bor ekan do'stlar. Gap yo'q. Bu yoqda qandalari bor. Toza Avalonlar bor ekan buni. Mana ko'p odam aytadi-ku, arzonni qo'yib turib Avalonni, men Avalonni qimmat variantini ham qo'ydik. Bu 8 million 222 ming so'mdan 6 million 620 ming so'mga tushirib qo'yibmiz aksiyasidan. Chegirmasi bilan. Toza chiqqani bu. Bu toza chiqqani bu, setkili varianti bu. Setkili desa ko'p odam biladi. Setkili desangiz, masalan, hozir zaldagi stolning yanida to'g'ri kelib qoladi konditsioner, majbur qurasiz. Shu vaqtda endi avvallari bunada o'zi qatib qoladi odam tengda o'tirsa. Buna shu funksiyasi bor, masalan, buni og'zi ochilib turgan vaqt ishlab turadi-ku. Odam o'tirsa tengda bir funksiyasi bor, shu pultdan bosasiz, bunalar yovuladi polni deb. Yovuladi. Bu yerdan shamol tarqab o'zi yayilib chiqadi. Odamga yetib bormaydi shamol, yayilib ketadi. Qattiq ushlab bermaydi deb qoladi. Odamga o'zingizga yetib kelmaydi-da muzday shamol. Polni ham yerga tarqatib tashlaydi. Zo'r ekan. Zo'r odamning sog'lig'ini o'ylab chiqaribdi-da, zavodning o'zi. Bahasam dedim shokolad bahada 620 ming so'm. Buni o'zi Avalonga bundancha reklama ham kerak emas, o'zi hammada bor. Avalonni hamma qurib ishlatib ko'rgan buni. Shuni aytaman, Avalon biladi. Qurib ishlatib ko'rgan, 135 past to'xtashidi yana. 135. 135. Bular eng past tashidani qaysi? Shu Avalonlar o'zi. Avalon, Shivakiniki, Sendo, ana shu Baraka model, ana shular past to'xtashidi. Bu 130, 120 da ishlagandan ko'rdim men. 120 da ishlaydi. 120 degan to'q emas. 120 da o'zi pashtima 100 ga lampochkalar ham qiladi-da. Bunlar sarg'ayib qoladi desan bunga. Ana shunday. Yo'q. Bu yerda toza modellar bormi deyman? Toza modellar bor, lekin bular o'zi ko'rgan bo'lsangiz, bularda teni yo'q konditsionerlar. Bunada teni yo'q masalan. Bunada teni yo'q. Qishqa tavsiya etmaymiz bu konditsionerlar. Yozdiki bu. Yozdiki bu. Yozda ishlagan konditsioner. Lekin yozda ishlagan konditsionerning bahosini qarang. Bunga sar ko'rsak, ne bor qo'ydi Shivaki axir? 4.600 ming so'm. Ya, aytgancha Shivaki bundan arzon. Arzon ekan qayta. Mana arzon. Buning ichida teni yo'q lekin. Bu yozda sotamiz bularni qora. Yozda tavsiya etamiz. Bular emas yozma shunda. Bunalar yoz mana. Mana ne? Toza Avalonmaydi bu. Bu 18lik Avalonning. Bu 18lik import varianti bu. O'zbekistonda chiqmaydigan varianti bu, chisi Belgiyaning o'zidan kirib keladi. Bu modeli sal qimmatroq keladi. 3600. Bahasi. Chisi brend degan bu nedan kelgan bu? Bu prямо Avalon zavodining o'zidan keladi. O'zbekistonda ishlab chiqariladi. Belgiyada ishlab chiqariladi. Belgiyada? Men Turkiyada yuribman. Yo'q, Turkiyada chiqatan ham bor. O'zi asli brend Belgiyaniki bo'ladi. Turkiyada chiqatan variantlar, ayrim bir mahsulot pilososlar Turkiyada chiqadi, ayrim bir kirmashlar Turkiyada chiqadi. Keyin xolodilniklar Xitoyda chiqadi. Hamma narsa har yerda chiqadi. Gap yo'q. Endi televizorlarga qanday aksiya bo'ldi? Televizorlarda aksiyaning jildisi bo'lib turibdi. Televizorlar ko'p ekan bu yerda. Televizor ko'p. Biz yerda televizorning razmeri, xalagan turdagi razmeri bor. Prosta belga siymaydi televizor. 32 duyumdan 86 duyumgacha bor. Xalagan duyumdagi televizor to'g'ri. 100lik ne? 100lik ham oldirib beramiz. 100lik ham olib berasizlar. Bu boshqa brend bo'ladi. Avalon Shivaki bo'lmaydi. Sal boshqa Toshiba bo'lishi mumkin. Zifidalar. Avalonning 100ligi yo'q, ha? Yo'q, Avalon 85 bular 85 gacha. 85 gacha. Artel ham shunday. Artel ham shunday, Shivaki ham shunday. Bahasi nima zo'r qilmoq. Mana unchalik o'zi. Keyin qarang, bu 75lik Avalonning televizori bo'ladi, 4K Ultra HD formatda ko'rsatadi. Vebus bo'ladi ichi. Ya'ni mishkili pult bo'ladi. Ichi officialniy Vebus bo'ladi. Buniki endi piratskiy ne bo'lmaydi, programma bo'lmaydi. 4K Ultra HD formatda ko'rsatadi. Bahasi 12 million so'm, 12 million 200 ming so'mdan 8 million 840 mingga tushib turibdi. 4 million so'm skidka bo'ldi mana shunda. 4 million so'm pashti. 4 million so'm skidka bo'lib turibdi. O'sha buyanda televizorning sezoni yangi yilgacha polni hamma toza joyga ko'chadi, zalda televizor oladi, bahasini hozir eng shokolad bahada qo'yib qo'yibmiz. Hozir men tushunishim bo'yicha hozir naqd pulda olsak ana shu bo'ladi, to'g'rimi? Agar bo'lib bersak, o'zini pulida skidkasiz olamiz, ha? Shundaymi? Yo'q, qarang, bo'lib beruvga ullu televizorlarni kirgizib beramiz. Qarang. Avval masalan mana bahadan bo'lib beruvga hisoblangan bo'lsa, bir banklar ustiga qo'yadi-ku. Lekin mana bahadan hisoblanganning hisobini уже mana bahaga kelib qoladi, bo'lib to'layman degancha. Ha, kredit nesi, foizi bilan, foizsiz bo'lib to'laganday bo'ladi, lekin bularda o'zi 3 oylik bo'lib to'lash yo'q-da o'zi bularda.
ko'pdan tegib ketadi. Shuning uchun. Bularda вообще skidka бағada qo'yibsiz. Mana Artel'da ham bor. Artel'da ham 8.800. 8.800 ming so'm buni bahasi. Вообще zo'r narsa bu. Bu eksportning varianti Artel'dan. Eksport varianti Eksportga va? chiqadi bu. Ha, cho'tka ekan bu. Shivaki'niki ham shunda 75ligi bilan. Shivaki'ning S900 degan modeli eng so'nggi chiqargan modeli bu. Bunchalik bu 75lik mi? 75lik bu. 1.90 bo'ladi diagonalni o'lchaganda. Ha, 1.90 bo'ladi. Ichi Google TV bo'ladi. Masalan, o'zi birinchi Smart TV chiqdi, Android TV chiqdi, keyin Yandex TV chiqdi, keyin Google TV chiqdi. Keyin Webos shunday ketaveradi. Ketaveradi. Eng so'ngilari bular. Eng so'nggisi. Cho'tka ekrani zo'r ekan lekin. Ekrani zo'r, tiniq, mana. Qulon? Hech narsa yetmaydi buni ursam. Ha, bu zashtasi bor ekan, va ekran zashtasi. Hech narsa yetmaydi. Endi zashita deb zashita deyilmaydi, lekin ekrani qattiqroq. Boshqalarga qaraganda bu modelda. Jitki emas deysan-ku, masalan. Bular jitki ekran ekan. Ha, jitki bo'ladi. Bu ekran sal qattiqroq bo'ladi. Ya'ni ekranda zashtasi bor deydi, ana shu narsani. Balki orqa qaraganda sal zashtaroq. Sal zashtaroq. 43liklardan bor. 43likda zo'r aksiya bo'lib turibdi. Qanday aksiya? Masalan, Artel'dagi 43lik Smart, mana sirtindagi xarakteristikasi ichindagi televizorga 100% javob beradi. Masalan, bir ayrim bir televizorlar bor, endi atini aytmay qo'y. Masalan, sirtini yasib tashlaydi 4K, qulli. Lekin podashka etmaysan bu. Ichindagi narsa unga javob bera olmaydi. Ana o'sha yog'i podarka qo'shib beriladigan narsa ana shu televizorlarga qo'shib beriladi. Shuni unutmangda. Bu narsa brendoviy narsa, sirtindagi mana shu xarakteristika ichida bo'ladi ana shu narsa. 100% javob. 100% garantiya deysan. U zavodning o'zi 100% javob beradi, bizlar ham javob beramiz. 3 yil garantiyasi bor bu narsaning. Smart Android 13-versiyada ishlaydi. Internetga 100% kiradi. Bahasi 3.200 ming so'm sotilib turgani. 3.100, 3.200 sotilib turibdi. 3 yil garantiyasi bilan. 2 yil garantiya. Ha, 3 yil garantiya. 81ligi shuning, mana. 81ligi tabana shu model. Tabana shuning modeli. Shu narsa shuning tap kichkinasi, ukasi shuning. 3 yil garantiya bu ham shu ichindagi vajlar, shu ichida bor, mana sirtindagi vajlar. 100% garantiyasi bilan beriladi. Bahasi 1.700 ming so'm. Sotilib turgan bahasi 1.700. Ana shu 3.200 ming so'mni to'laysiz, 1.700 ming televizor podarka. Shundancha. Ana shunda necha so'mga tushib qoldi? 2 millionga tushmay qoladimi? Hisoblab ko'rib olasizlar, kalkulyator bor. Kalkulyator to'g'ri kelmay qoladi. 3.200 ikkovi. Ha, ikkovi 3.200. O'z bahasi 3.200 ming so'm biz sotib turganimiz. Bu podarka bu, 1.700 ming so'm sotib turganimiz. Ikkovi ham smart axir, ha? Hammasi smart. Hammasi smart. Smart TV. Ikkovi smart. Ikkovi ham smart TV ekan. Smart TVlar qimmat yuradi. Gap yo'q, bu aksiyadan foydalanib qolish kerak do'stlar. Mana ana shu televizor mana. Mana televizor. Shu televizor. Ekran ham zo'r ekan bu. Zakonniy ekran. Full HD formatda ko'rsatadi. YouTube'ga kiradi hamma narsaga, polni kanal hamma narsa ko'rsatadi. Mana televizor, mana 81lik televizor Artel'dan qo'shib beramiz. 81lik, mana. Podarka. Zo'r sigirmagan bu. Keyin 32liklar, 43liklardan ya'ni shu 003 aksiyamiz 100% amal etadi. 003. Ha. 3 oygacha umuman bank üstemeleri minmaydi. Mesela keçiktir to'laydi u birovlar. Masalan 10'una belgilasa 25'inde to'laydi. Masalan bank sistemasi bo'lsa, ustuna foiz urilib ketadi. Bularda umuman foiz urilmaydi, bank üstemesi yo'q, kafil yo'q, umuman qo'shimcha foizlar yo'q. Shu o'zining pulini 2 million so'm bo'lsa, 2 millionni 3 ga bo'lib to'laydi. Televizorlarda zo'r aksiya o'tiribdi ekan mana. Hammasi arzon do'stlar. Mana 65lik bunchalik buni? Bu 65lik. 65liklarimiz 6 million bahasini aytib ketdik shu yerdan. 6200. 6200 ming so'mga 65lik Artel'diki. Avvalondagi 6,5 million. Avvalondagi 6 million 550 ming so'm. Chegirmada. Bahasi o'zi sotilib turgan baho 8 million 406 ming so'mdan sotilib turibdi. 8 milliondan sotilib turibdi. Eng arzon sotilgani. Zakonni baho ekan. Televizorlar ham arzon, xolinliklar ham arzon. Kirmoshlarga kelsak, kirmoshlarimiz bormi skidkalar bularda? Avtomatlarimizdan mega chegirma bo'lib turibdi. Bularning bahasida arzon berilib turibdi. Masalan, bu buyog'indagi kirmoshlarning hammasi Avalon. Hammasi. Top mana bu yoqdan keladigan bo'lsak, barisi Avalon. Mana aytganimda siz Turkiyada chiqaman dedingiz-ku. Mana kirmoshi Turkiyada chiqadi. Mana kirmoshi O'zbekistonda chiqadi. Endi Belgiyada chiqadanimiz bor. Belgiyasiga mi? Belgiyadan chiqadanimiz bor. Qimmatroq chiqar-ku. Уже разница etadi pulunda. O'zbekistonda chiqadani boshqa baho, anada Turkiyada chiqadani boshqa baho. Mana hammasini baholari yozib turibdi. Masalan, Turkiyada chiqadan modeldagi 6 kiloluk bu 14 xil funksiyada yuvadi, 95 gradusdan suvni qizdirib yuvib beradi. Bunda parovoy ochiskalar yo'q, birgina bo'lgani. Bor ekan bunda parovoy ochiska bor ekan. Parovoy ochiska bor ekan. 5 million 50 ming so'mga tushib turibdi. 6 million 200 mingdan. 5 million 50 ming so'm. Keyin O'zbekistonda chiqadigan variantniki
Hava. 5 milyon 450 ming so'mdan 4 millionga 4 chiqib milyon qoldi. 159 mingga tushib ketdi mana. Gap yo'q. Bularning mana Ko'p motorini mashinalarda aksiya bor invertor motor qo'yilgan hammasi. 10 yil garantiya. Motorning o'zidan 10 yil, o'zidan 3 yil garantiya. Bundan bu 16 xil funksiyada bo'ladi. O'zbekistonda chiqadigan varianti 95 gradus. 1000 оборотda sig'adi. Ha, оборот ham kuchli ekan. Gap yo'q. Keyin mana yana bir modeli bor. Bu ham 6 kiloluq. Bu modelimiz 6 milyon 150 ming so'mdan 5 milyon 130 ming so'mga chiqdi. Lekin bu ham ikki O'zbekistonda chiqadi. Bu ham 6 kilo, bu ham 6 kilo. Endi bu Ikki xil ekan bu. Ikki xil, yuragida farqi bor buni, mana motorida farqi bor. Bu ham invertor. Bu DD invertor deyiladi. DD invertor. Hammasi ham invertor bo'lgan bilan motorning farqi bor. Invertor degani undan ham bir ekonomliroq u, ha? DD invertor deganimiz masalan motor barabanda aylantiradi. Hava. To'g'rimi? Remen bilan aylantiradi barabanda. Remen bilan aylantirib, bu ana shu bo'ladi bu. Remen bilan aylantiradi. Hava. Buni pryamoy barabanning orqasini shesterna bilan aylantiradi. Bu tezroq yuradi. Bunda umuman shum bo'lmaydi birinchidan. Quri o'ngga chapga aylantiradi masalan, kir mashinani yuvgan vaqtida. Mana bunalar 2 marta o'ngga, 2 marta chapga aylantiradi. Bu shunday. Bu unda deb yurmaydi bu. Bu xalaganda deb aylantiradi. Masalan, 4 marta, 5 marta chapga aylantiradi, 1 marta o'ngga aylantirib, yana chapga aylantiradi. Chishda avtomat deysan bu. Bu odam qo'lda kirdi yuvadi, ishqalab. Ana shunday yetib yuradi bu. Tabana shunday yetib yuradi. Ekan bu. Bu aqlliroq bu. Gap yo'q. Ya ketaveradi. Shu bayog'ida 6 kiloliklari bor, 7 kilo, 8 kilo, 9, 12 kilogagacha bor Avalondagi. Artel'lardagi bor, Artel'dagi ham chegirmada turibdi, 6 kilolig'i. Mana Artel'dagi masalan. Mana Artel'dagi. Artel'ning eng arzon kir mashini bo'ladi ana shu. Bu. Bu ham invertor motor bo'ladi. Bahasi 2 milyon 800 ming so'm. 2 milyon 800. Buni qachtasi 6 kilolog. 3 yil garantiyasi bilan beriladi. Motorning o'zining 10 yil. 2 milyon 800 dedingmi? 2 milyon 800 ming so'm. Ho. 2 milyon chegirmada. 800. Qo'l avtomatning puli bu. 10 kilolog qo'l avtomat beradi. Gap yo'q, ay. Avtomat asonlar qo'lda urmaysa, kirdi solib, Ana shu yaxshi qo'yadi. parashogini solib, ketaveradi, o'zi yuvib tayyorlab qo'yadi. 2 milyon 800 dedingmi? 2 milyon 800 ming so'm. Ana do'stlar, kelaverasizlar 2 milyon 800 ga. Bundan ham shu anada bor funksiyalar bor. Masalan, 8 millionlik kir mashinlarda bor funksiya bundan bor. 16 xil bundan funksiya yuvadi, 95 gradusdan bundan suv qizdiradi. Ana shunday. 800 оборотda sig'adi. Bular tushunarli bo'ldi. Endi gaz plitalarga o'tsak, gaz plitalarimiz necha so'mdan boshlanadi eng arzoni? Gaz plitalardan eng arzon boshlanishi 1 milyon 800 mingdan boshlanadi. 1 milyon 800 1 milyon 800 mingdan top ketaveradi. Lekin 1 milyon 800 likni olishni tavsiya bermaymiz bizlar. Eng arzonida endi u. Endi eng arzoni o'zi birinchi gaz maishiy texnikaning ichida eng ko'p ishlatadigan gaz bo'ladi. Xolodilnik bilan gaz. Bir umr ketadi. Bir umr ketadi bu narsa. Eng xavfli narsa ham gaz bo'ladi. To'g'ri desa. Shu odamning no'g'onida hayoti turadi u yerda, bir postiyanni ishlatadi masalan. Gaz chiqarsa xarob bo'ladi. Gaz chiqarsa, yonib ketsa, yerdan qiyin bo'ladi bu narsa. Shuning uchun iloji boricha tavsiya qilamiz, iltimos etamiz, sal bir 200-300 mingdan qochmay gazning sifatliroqini olishni tavsiya qilamiz. Birovlar keladi, eng arzonni berma deb keladi-da. Bu narsani bo'lmaydi-da, yaxshirog'ini olish kerak. Garantiyasi bo'lgan bilan ham baribir yaxshi vaj bo'lmaydi. 1 milyon 800 ming so'm yo 1 milyon 500 ming so'mlik gazlar yaxshi bo'lmaydi bu. Ha, to'g'ri aytasan. Ana shunday. Gazlarimiz har turli. Ko'rishingiz mumkin. Vestaniki bor, bizda Avalondagi bor, Shivakiniki bor. Vestaniki sal arzonroq bo'ladi modeli. Imini shu arzonchi modellar Vestada chiqqan. 1 milyon 800 mingdan boshlanadi shuning nelari, 1 milyon 800 ming so'mlik gazlari. Keyin funksiyasiga qarab gaz pul qo'shilaveradi. Masalan, spichka qo'shilsa 200-300 ming so'm qo'shiladi. Grill qo'shilsa, usti chugun bo'ladi. Artellardan cho'tki ko'p chiqadigan bo'libdi qo'y bu. Arteldagi bu. Qashni net chiqadigan bo'libdi artellar. Ko'p arzon, ya'ni 1,5 million gazlarda e'tibor bermaydigan narsa klientlarga qarang. Mineridan bir qurolgan bo'ladi, arzon gazlar, mineridan bir qurolgan bo'ladi. Bu отход vajdan chiqadigan gazlar bo'ladi. Quraq bo'ladi, shundan qurab chiqarilgan gazlar bo'ladi. Ko'p odamlar shunga e'tibor bermaydi. Arteldagi 100% mana devori bir qaplama, buyog'i bir qaplama bo'lib chiqadi. Biokeramika bo'lib chiqadi, antibakterial. Masalan, mana qapasini, lisini bir tomchi moy tomsada bir hafta sipirmay qo'ysangiz ham ana shu moy shu yerda turadi, singmaydi temirga. Ana shu biokeramika ana shu narsa. Sir bo'laveradi yana. Sir bo'laveradi. Temir so'radi shu narsani, korroziyaga uchrab. Ustilari chugun bo'ladi. Mana. Chugun. Ustilari 100% chugun bo'ladi. 60 kilogacha yuk ko'taradi bu, 100%. 60 kilogacha yuk ko'taradi. Birovning o'zi.
Keyin yana bir masalan arzon gazlar bilan qimmat gazlarning farqi, qimmat gazlar hozir уже odam hayotini xavf tug'dirmaydigan darajada funksiyalari qo'shilib boshladi. Masalan, bolalar millat ochib ketadi-ku gazni. Gazni ochib ketadi, ya yonib turgan vaqtida gazdan uzilish bo'lishi mumkin, ya shamolda o'chib qolishi mumkin, ya ustidan bir narsa to'gilib o'chishi mumkin. Gaz chiqib yotmaydi, mana ochiq yatsada. Avtomatik keladi. Bilami? Eladi o'zi. Sezadi. Masalan, choy qaynab yotdi. Masalan, qurib qolmasa sразу o'chadi. Sezadi davri, o'chadi. Masalan, bolalar millat ochib ketdi, gaz chiqadi baribir. Boshida chiqadidan ushab turmagandan keyin yuborgandan keyin o'chib qoladi. Buni ishlatgan vaqtida millat ochadi, 10 sekundgacha ushab turish kerak birinchi yog'inda. Mana yer qizg'ancha. Shu odamning o'zi miyasi yetishadi u bosib turuvga. Balaning bir kichkina bola yetishmasligi mumkin. Bilmay qolishi mumkin, ochib ketib qoladi. Masalan, bunday etib qoladi, u vaqtda bu gaz sezadi, bu kerak emas, o'xshaydi, ilib tashlaydi. Shamolda o'chib qolsa, mana yoqdan gaz kelib qolsa, gap yo'q, aqlli funksiyalar bor. Shunday aqlli funksiyalar qo'shib o'tiruvchi gazlar ko'pisida o'zi bor. Gap yo'q. Bular ham tushunarli bo'ldi. Endi plisoslarni, pechkalarda ayt. Bularga yana bir aksiya bor dedim, bular ham bir qiziq aksiya. Yanday 003 aksiyalarimiz duxovkaga amal etadi, gazning vichklarini ham amal etadi, gazning ustuna qo'yuga, plisoslarga ham amal etadi. Televizorlarga ham amal etadi. Televizor 32lik, 43lik, 50liklarga polniy amal qiladi bu narsa. Plisoslarning har turlisi bor. Avalon, Shivaki, Artel hammasi bor. 2000 wattlik, 1600 watt batına qarab ketaveradi bu narsa. Endi bir narsani tushuntirib o'tacakman-da. Ko'p odam bunani 2200 deb qo'yibdi-ku. Ko'p odam ana shuni mana plisosning kuchi deb o'ylaydi. Bu plisosning kuchi emas, bu to'q tortishi bu. 2200 watt to'q tortadi bu. Ko'proq tortadi. 2 kilovatdan ko'p to'q tortadi bu. Buni motor ulli bo'lgani uchun. Mana 440 wattda ichida so'radi o'zi. Motorning kuchi bu. Kuchi 440. Ko'p odam masalan kitayskiy plisosda 3600, 3800 deb qo'yadi u. Bu kuchi deb sotadi ko'p odam. Endi ayrimlari ko'p odam kuchli deb tushunadi shu narsa. Bu kuchli bo'lmaydi, to'qni ko'p tortqani bo'ladi bu. Qayta to'qni to'qni yeydi bu narsa. Minерni qarab olish kerak. Mana 440 bo'ladi, 480 bo'ladi. Mощности bu. Mana bunda 480 ekan. 480. Avalon bu Turkiya ana shu. Ana shu ham zo'r narsa. Masalan, mana xaltalisi bo'lsa, mana bu bankalisi. Bu kattasi. Katta, zo'r variant ana shu ham zo'r tavsiya qilaman. O'zim ishlatib ko'rganman shu hali. Bunanda chalaklar bor. Bu ketaveradi, любой narsa toshdan tortib o'tib ketadi suvdan. Строительный deysan. Строительный почти bu narsa. Avalonning bankalari. Hozir bular ham qiziq bo'lish uchun bir aksiya qo'yib beracakmiz. Qanday aksiya? Masalan, hozir to'y sezon buyanda. Любой qiz chiqarib o'tirgan uyni pilisos oladi, yo qiz chiqaruvga ham oladi, pilisosni oladi. Har 5 odamdan 5 odam 5 pilisos sotiladi, 5 odam sotib oladi. Shularning orasida aksiya o'ynatamiz, bir televizor qo'yib beramiz 5 odamning o'zida addiniy. Qanday televizor? Shivaki 32lik, 81lik televizor qo'yib beramiz. 32lik. Yani 5 pilisos sotiladi, keyin televizor o'ynaladi. Televizor shu 5 odamning orasida o'ynaladi bo'lgani. Agar 5 odam bo'lib kelsak bizlar. 5 odam bo'lib keldingiz. Og'ayin bo'lib kelsak, aka-ukalar ham bo'lsa, 5 bilet beramiz 5o'ngizga. 5o'ngiz o'ynab shu yerda o'ynaladi. Shu 5 odamning birovi o'tib oladi. Sraz olib ketamiz. Sraz shu yerda. Kunidan 10 pilisos sotilsa, 2 televizor o'ynaladi. Ana kerak bo'lsa. 15 pilisos sotilsa, 3 televizor o'ynaladi. Agar birdan ikkidan sotilsa, может, masalan bir odam 2 o'yn olishi mumkin. 2 bilet oladi. Ana shunday. Gap yo'q, zo'r aksiya etibsan ham uni. Srazi shu yerda o'ynab televizorli bo'lib qoladi, pilisos olib turib. Masalan, hozir qiz chiqarib o'tirgan odam pilisos oladi-ku. Televizor o'tib bo'lsa, televizor o'tib qoladi bu narsa. Televizordan qo'shib beraveradi podarka. Shu televizor o'tib qoladi. Zo'r aksiya bo'ldi lekin bu. Samsunglar ham bor ekan. Samsunglar ham bor, Avalonlar bor, zo'r sifatli. Mana pilisosimiz ham zo'r, ana shu ham demayapti shu pilisos. Nima degan pilisos bu? Shivakiniki bu. Toza model. Shivakinik toza modeli bu. Ana shu. Kuchlimi bu? Ham kuchli. Kam ichine bu bankalı bo'ladi-dan, ichine shu minerga toza bo'lsa shu yerga jiniydi. Ichine suv solib qo'yiladigan pilisos bu. Suv solinma? Ha. Suv solinsa ko'p odam yuvadi deb bo'lib, yuvmaydi-dan, lekin suv changni chiqarmaslik uchunmi? Changni, ichindagi changni motorga o'tirmaslik uchun. Nemdan bosib turadi, loy bo'lib boraveradi, suv bo'lganda chang tushsa bosadi changni. Ana shuning uchun mana maksimal minergacha, qancha motorga chang o'tmasa, ana shu vaqtda motorning umri uzoq bo'ladi, pilisosning umri. Masalan, bir xonani tozalab bo'lganda обязательно dam oltirish kerak pilisosni. Ichini qag'ish kerak. Ichini qag'ib, tozalab ishlatish kerak pilisosni. Bo'lmasa bo'lmaydi.
Masalan, bir xonani, bir uyni polni bir tozalab chiqaman desa, shunday yoz, bir uyda ham yerda shu ko'p bizning nemizda, ishimizda bu narsa uchraydi-da. Uni ko'p ko'rganman. Keyin ham bir narsani bir o'rgatib ketmoqman, plisosni. Ayrimlar biladi, ayrimlar bilmaydi. Masalan, bankli plisoslarda ko'p uchraydi-da shu narsa, mana plisoslarda. Ko'p odam masalan to'gib yerini tozalaydi-da buni, top-toza etadi, lekin buyog'ini tozalamaydi. O'zi главный havo so'ratan ana shu o'rinda bo'ladi-da. Masalan, uni tozalagandan keyin yuvib ishataveradi buyog'ini, yuvib. Yerini tozalamasa foydasi yo'q. Buni tozalaydi. Buni yuvib bo'lmaydi lekin. Buni yuvib bo'lmaydi. Bu kardon bo'ladi ichi. Ko'p odam shuni tozalamaydi, shuni qag'ib tozalab ishlatish kerak. Shu orqali havo so'radi plissos. Odamning burni tiqilib yotganday bo'ladi-da, bu chang bo'lsa. Ana shularni sal e'tiborli bo'lib ishlatish kerak. Agar zalni tozalagan vaqtida ana shularni tozalab ishlatsa, zo'r tortadi plissos. Bilmaylar bilib qo'yinglar. Shu yerdan tozalash kerak ekan. Bu life hack, bunda bir klientlarimiz uchun qarab ishlatsa, zo'r narsa bo'ladi. Mana. Endi sizlarda telefonlar ham bor, ha? Telefonlar ham bor, jala. Aksiyalar, skidkalar bor. Telefonlarda endi bularda jonli aksiya emasdan, bahasini xudo qalasa qo'ldan kelgancha normal yetib bera olamiz. Skidkalar bor ozroq bo'lsa-da, ha? Endi bor, masalan, Samsunglar bor, Redmi'lar bor, Honor'lar bor, iPhone'lar bor. Hammasi ofisialniy bizda. iPhone 7'lar ham bor. Bu pryamoy bu. Nechadan o'tirdi endi iPhone 17'lar? 17 Silver, to'g'ri Orange. Bu pryamoy o'zimiz Dubaydan olib kirdik buni. Pryamoy bahasidan xudo qalasa butun O'zbekistonni arzon berishga harakat etamiz. Qani qiziqtirib odamlarni? Bahasi Silver rangi $1820. 820 dollar. Halagan Toshkentda 1840 sotilib turibdi bu. Nechalik bu? 256 lik bu. 256, ha? Ikki sim kartasi ham 100% emekdan o'tgan. Avvallar iPhone'ni qurib bir dona sim karta emekdan o'tadi edi. Qolgan bir donasi o'tmaydi edi. Hozir buning 100% EKM emekdan o'tgan, EKM registratsiya etilgan, rasmoshkasi to'langan 100%. O'zimiz prямо Dubayda. 10 dedingmi? 1820. 20. 1800. 20 dollar mana ranga arzon. Buni arzon edi-da, buni qimmatlab ketdi. Silver qimmat. Ana shu. Hozir ko'p odam bunaqa gapirayapti. Shu. Unda ham martur. Silverda olib turibdilar. A17'lar bor, 2.180 ming so'mdan. 2.100 ming so'm etib berib turibmiz. Galopkasini qo'shib beramiz. Galopkasi? Bunday podarkalarni beramiz. Endi o'zida kelmaydi bu. Original galopkasi. Ya'ni podelka galopkamiz 100% original galopka. Ya'ni 50 ming galopka emas, 200 ming so'm buning o'zi. Keyin gap yo'q. Ko'p yerda shunda bozorda ko'payyotirdan. Bir oylig'i ko'payib boradi buning. Bir oylig'i. Buning bu bir oylik bilan bir yillikning farqi menda mana seriya nomerida borda. Endi xaribinda bor. Bir oylikda umumiy xarib hech narsa bo'lmaydi, pustoy bo'lib turadi. Bundan yo'q bo'ladi? Xarib yoziladi. So'z deb qo'yadi. Bu O'rta Osiyo uchun ishlab chiqarilgan varianti bo'ladi. Qozog'iston, Tojikiston, O'zbekiston uchun so'z deb yoziladi shuni. Mana shuni. 100% emekdan o'tgan bo'ladi, servisga qabullaydi buni. Samsungnikini. Samsung servisga. Eng oxirida so'z yoziladi. Eng oxirida. 100% emekdan o'tgan bo'ladi, 1 yil servisga o'tadi buning garantiyasi. 1 oylikda o'tmaydi garantiyasi. Keyin buning muddati to'lovga ham berib turibmiz buni. Muddat to'lov 1 oydan 24 oygacha beriladi. Eldan to'lovsiz. Eldan to'lovsiz pasport plastikdan kiradi. Pasport plastikda byudjetda ishlaydigan odamlarga beriladi, pensionerlarga beriladi, оборотный plastik Moskvadan tushib turgan pullarga ham beriladi. Polni. Xalagan vajini olsa bo'ladi 33 milliongacha bir odamning atini. Keyin yaqinda yana bir yo'nalish ishga tushdi. Shu iminni muddati to'lov bo'yicha bir pasportga da berilib boshlandi. Bir pasportga 20 karta parda kerak emas. Kartasi yo'q odamlarga ham umuman yechirda ishlamasa-da bir pasportga beramiz. 22 yoshga to'lgan bo'lishi kerak. Umuman yechirda ish joyi yo'q bo'lsa-da kafilsiz 5 million so'mgacha bir odamga bera olamiz. Gap yo'q. Yechirda ishlamasangizlar ham yechirda ishlamasa karta bo'lmasa-da beradi ekan do'stlar mana. Kelaverasizlar. Masalan, iPhone olsa, avvallari korobka solib qolinadi edi. Ichine iCloud qo'yiladi edi. Masalan, 10 kun o'tsa, iCloudni avtomatik kelib tashlaydi edi do'konga. Hozir pryamoy shu toza telefonni oladi, shu yerda ochadidan korobkasidan berib beramiz. Ichine umuman iCloud ham qo'yilmaydi umuman. Shundancha berib beradi. Vam bir pasportga amal etadi, 100%. Pasportga kelib turib,
olib ketsa bo'ladi. O'zi qo'yib olaveradi deysan-ku, O'zini beriladi, hamma narsasi. Bizning ixtiyorimizdan chiqib ketadi telefon. O'ziniki bo'ladi. 100%. Ana avvallari to'lab bo'lmagancha o'ziniki bo'lib turmaydi. Ko'rda turadi edi. iCloud'lari bizlarda turadi edi. Hozir iCloud hech narsa qo'yilmaydi. Gap yo'q lekin. Zo'r o'zgarishlar. Zo'r yangiliklar, xudo qalasa, obunachilarimiz uchun, yurtdoshlarimiz uchun qilyapmiz. Qo'ldan kelgancha. Har xil bor ekan do'stlar, Honor'lar ham bor ekan, kelaverasizlar. Redmi, hammasi garantiyali. Infinix. Sal qimmatroq narsaga yaxshisini aytganimiz yaxshidan. Gap yo'q. Olgandan keyin vaziyatni ishlatgani yaxshi. Televizordan ham yaxshi xillar ham bor ekan mana. Televizorlarimiz ham bor. Европейский bu. Ana shu narsaning masalan bozordan Samsung'niki chiqdi birgina, podelkasi chiqdi. Chiqdimi? 43lik, 32liklarga kirib keldi. Qarochi bundaydan endi Xitoyda qarasangiz borasiz, masalan manadan bir 500 dan olaman, ya 1000 dan olaman desangiz, qarasangiz Sardar deb yozib beradi, qarasangiz Doran deb yozib beradi, qarasangiz Samsung deb yozib beradi. Ana shunday variantlar. Hozir O'zbekistonda ham shunday yozib beradi. Ana shunday variantlar ko'payyotir. O'zi lekin aytib turadi uni, rangi aytib turadi televizorni, o'zi ko'rgan vaqtida. Qaraganda ma'lum bo'ladi. Bir qaraganda ma'lum bo'ladi. Bir qaraganda. Ana shuning uchun bu 100% koreyskiy bu. Bu variant. O'zi pulundan bilib bo'lmay qoldi, sababi ana arzon bahan ham ayrim bir do'konchilar ko'tarib tashadi. O'zi ko'tarib tashadi-da, masalan 2 million so'mlik televizorni 5 million so'mga berib turibdi-dan 1 million so'mlik podarkini berib qolganda ana endi foydasini olib turibdi. Davronbek, bu qo'shib beradigan podarkalarmi yo nima bular? Endi bular podarka emas, masalan xohlaganlar uchun-da, bu masalan podarkalar yetib ham beramiz. Biz to'g'risi podarka so'ralganlar uchun podarkalar yetib ham beramiz, lekin podarkalar bilan podarkasizning farqi, narxida farqi bo'ladi lekin. Ko'p odam ana shuni tushunmayapti, tushundi o'zi ko'p odam, lekin 80% odam tushundi, 20% odam hali tushunmayapti. Masalan, ana shu xolodilnikda olatag'im bo'lsa, xalagan menda podarkalarni bir odamning bo'yinda qo'shib beradigan bo'lsak, boshqa baho bo'ladi. Ya podarkasiz yetib beradigan bo'lsak, umuman boshqa baho bo'ladi. Boshqa baho bo'ladi. Arzon bo'ladi. Unda sen podarkasiz arzon bahoda berasanmi? Bizlar podarkasiz arzon bahoda beramiz. Gap yo'q. To'g'risi, bu ya original podarkalar emas. Men to'g'risi bu narsalarni men bilaman, original emas bular, arzon podarkalar bu. Arzon vajlar bular. Mesh texnikaning, kichik mesh texnikaning kitayskiy variantlari bular. Ana shular qo'shib berilib turibdi. Masalan, Artel'ning masalan o'tugining o'zi, bir dona o'tugining o'zi 500 ming so'm turadi Artel'dagi. Uni qo'shib berib bo'ladi. Qancha so'mdan? Bu 100 ming so'm. 100 ming so'm, 150 ming so'm. Undan 5 o'ni beradi. Ko'pga chidamaydi deysan-ku. Ko'pga chidamaydi bu narsa. Men o'zim to'g'risi podarkaga 100% qarshiman. Bu narsa umuman to'g'risi tavsiya ham bermayman. Unda podarkasiz arzon bahoda beraman deysan. Podarkasiz xalagan yerdan, xalagan tochkasidan borib o'rganib keladi baholarni. Ana shu ko'rib kelgan bahosidan xudo qalasa bizlarda arzon chiqadi. Agar bizlardan ham arzon bo'lsa, undan ham arzon beramiz xudo qalasa. Isbotlab beramiz. Solishtirib kelaverasizlar ekan, arzon bir yeri bo'lsa deydi, undan ham arzon beraman deydi. Gap yo'q. Xudo qalasa. Tak, endi bizning Shabboz Ofidan ko'rib keldik. Instagram kanalidan ko'rib keldik desak, podarka bormi bizning podpischilar uchun? Agar YouTube kanalidan shu Sadaram atimdan keldim deganlar uchun addiniy men o'zimdan sovg'a bo'ladi xudo qalasa. Savdasidan kelib chiqib, eng arzon bahoda ham masalan chegirma bahoda xarid qilib oladi. Agar shu YouTube kanalidan ko'rib keldim, men shuni qani sen nima podarka berasan deb aytsa, xudo qalasa o'zim addiniy shaxsan o'zimdan podarka beraman. Biz Instagram kanalida da qo'yamiz, YouTube kanalida qo'yamiz. Обязательно shu 124 TV Instagram kanali или Shabbozov YouTube kanalidan ko'rib keldik deb aytinglar. Addiniy podarkasi bor. Yoddan chiqarmanglar. Podarkasi qolib ketadi. Aytinglar, yoddan chiqib ketmasin, xudo qalasa. Eng arzon bahoda xudo qalasa Elras savdo markazimizda maishiy texnikalar, original maishiy texnikalarni sizlar uchun taqdim etamiz. Davronbek, hamma yerda hozir yani kommentariy show qo'yyapti. Bizlar ham qo'yik, sen ham qo'y bir. Bo'ldi, kommentariy show ham qo'yib beramiz. Qanday bo'ladi kommentariy show? Ya eng chiroyli so'z yozganga, yo eng kommentariyasi ko'p like jinaganga qo'yamizmi, mana shu yerga qo'yamiz. Birinchi, ikkinchi o'rin qo'yamizmi? Siz bilasizmi masalan? Eng ko'p like yig'gan kommentariyaga eng ko'p tarqatgan odamga. Ko'p odamga tarqatgan bo'lish kerak. Keladi shu yerda ko'ramiz, kamida 10 odamga tarqatgan bo'lish kerak videoni. WhatsAppmi, Telegrammi, libo gruppalarga tarqatasizlar. Главный like bosasizlar nega videoga. Keyin tarqatasizlar 10 odamga. Kommentarlarni xalagancha yozaverasizlar videoni tagida. Unda birinchi, ikkinchi o'rin, uchinchi o'rin deb qo'ysak bo'ladi. 3 odamga podarka qo'ysak, xudo xolasa, birinchi o'ringa zo'rinni so'gijmal qo'yib beraman. Birinchi o'ringa, ikkinchi o'ringa go'sht mashin qo'yib beraman. Uchinchi o'ringa xudo xolasa blender qo'yib beraman. Blender. 3 podarka bo'ldi do'stlar. Podarka. Yozib odamlarga tarqataverasizlar. Uyda o'tirib yozib,
O'zlari to'laverasizlar. Elras savdo markazi, xudo xolasa, xalqning el roziligi uchun xudo xolasa xizmatdamiz. Kelaverasizlar. Kelaverasizlar do'stlar. Aksiyada skidkada hammasi. Bugun уже 16-oktyabr bo'layotgan bo'lsa, уже 17-oktyabrdan kelaversangiz bo'ladi. Qo'lning. Kutamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar.